Birinchi marta erta kelishim. Har doim qur'on qilib turadi lekin. Azon bilan Qur'on bir vaqtda o'zdi. Birinchi marta eshitishim. Ha, nav yerda o'qiyapti bola. Haybati bor-u, lekin ta'sir qilmay qo'ydi ish. Ya'ni biror 7-8 marta kelgandimi? Unchalik emas. Hali boshida emas. Endi Aya Sofiyani ko'rsam qanaqa bo'larkan? Bundan menimcha nima? Kattaligi juda katta emas u, lekin baribir katta yozuvlari nimalar. Menimcha jumlatadi. Ko'ramiz. Va inshaalloh biror kun